уже мен қарор қилиб олдим ташлайман деб. Акамам футболчи бўлган бошда, мендан ҳам яхши ўйнаган. Оқиладиганми ёшингиз? Ўйнамаймсан бўлди, вообще ҳеч ким керак эмас. Ҳамма айтишганди, Нобихор 5-6 та тур олдин, чемпион бўлади. Сулеш Катанич, сиз ишлаган топ 3 та энг зўр мураббийдан бирими? Ҳамма гапиряпти, Остон супер ўйин кўрсатди, оқилди деб. Ну, бир тарафи ҳам бор, бу Ўзбекистон чемпионати. Ҳаман kattaroq narsani mo'ljallaganman. Hozirgi terma jamoada duh bor. Men sizga 3 ta sababini ayting, Navbahor chempion bo'lmaganini desam, nimalar sanab bergan bo'lasiz? Futbolchida hech qachon do'sti bo'lmaydi. O'yin kulgi hammasini chekka surib qo'yib, o'yinchi tanlashda xatolar, 3-4 o'yinchi olib kelingan. Hozir Paxtakor bilan masalan, Qizilqum o'ynasa, Paxtakor yutadi. Navbahor bilan Sodiyon o'ynasa, Navbahor yutadi. Nima yetishmadi jamoaga? Jamoaga to'g'risini aytaman. Assalomu alaykum. Danga loyihasi navbatdagi son bugungi mehmonimiz joriy mavsum Superligani yondirib tashlagan va ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p muhokama bo'layotgan Oston O'runov bo'ladi. Assalomu alaykum. Oston, taklifimizga yo'q demak kelganingiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga ham. Tayyor bo'lsangiz intervyuni boshlaymiz. Oston nechinchi yil va qanday oilada tavallud topgan? Aynan shu savoldan boshlasak, menimcha to'g'ri bo'ladi. 2000-yil yilda tug'ilganman, Navoiy shahrida. Otam, oyim novoychi bo'lishgan. O'zlari o'zimizda novoyxona bo'lardi. O'shanda o'zlari ishlab katta qilishgan, kam ko'zsiz. Xo'p, oilada nechi kishi bo'lgansiz? Oilada 3 kishi. Men o'rtanchasiman. Akam boksyor bo'lgan, yaxshi boksyor bo'lgan. Keyinchalik uni o'sha ishga olamiz deb shu bilan sportni tashlab ketdim. Siz futbolchi bo'ldingiz. Akam lekin akam futbolchi bo'lgan boshda, mendan ham yaxshi o'ynagan yoshligida. Keyin u ves olib tashlab ketgan. Hamma aytishadi, lekin sendan ham zo'r o'ynagan vaqtida deysan. Xo'p, 11 yoshingizdan boshlab turli akademiyalarda o'ynadingiz, bolalar futbolida. Soddaroq qilib aytganda, siz uchun o'sha erkaklik hayoti 11 yoshdan boshlangan desak bo'ladimi? 10 yoshimda Farg'onada turnir bo'lgan. Turnir bo'lgan O'zbekiston birinchiligi. O'shanda Bahodir Kanadovich degan odam o'sha yerda ko'rib qolib, meni spiskasiga yozib qo'ygan. Keyin vaqt o'tdi, anchadan keyin telefon qilishdi, chaqirishdi, Paxtakor akademiyasiga keling, sizni ko'rmoqchimiz deyishdi. O'sha 11 yoshimda kelganman Temurolim Xo'jayev qo'liga. Kelgan paytim o'sha Paxtakor akademiyada o'zimni ko'rsatib qolganman Toshkentda olib borishgan. Xo'p, demak, o'sha 11 yosh paytingizda uydan 350 km uzoqda yashashga to'g'ri kelgan. Boshida juda qiynalganman. Telefon qilib uydagilarga yig'lardim, ketaman deb. Bir o'zingiz kelgansiz? Bir o'zim kelgan. Endi o'rtog'im bo'lardi, u mendan 1 yosh kattalarda o'ynardi. 99-yil o'rtog'im bo'lardi, u 1 yosh kattalarda o'ynardi. Boshida Toshkentda arendaga turardik, kvartirada. Keyinchalik internetga o'sha Bahodir akani o'zlari olib borib qo'yganlar. Uyga yoshimiz yetmardi, nima o'sha yerda yashab yurardik. Siz yoshlar o'rtasidagi turli toifadagi terma jamoalarda o'ynagansiz va hamma sizni bitta ustunligingizni aytardi, jismoniy tayyorgarlik. Jismoniy tayyorgarlik borasida gavda, to'p bilan harakat qilish, maydonni ko'rish o'zini yoshiga nisbatan 3-4 yosh katta bolalarniki deyishardi. Buni sababi nima? Siz tug'ma shunaqa jismonan baquvvatmisiz yoki o'qilanganmi yoshingiz? Ko'pchilik lekin o'qilangan deyishadi. Har doim shu o'rganib ketgan bunaqa gap-so'zlarga e'tibor qilmayman. Fizikski gapiradigan bo'lsak, birinchi kelganimda, Paxtakor kelganimda juda kichkina bo'lganman. O'rtancha yurardim, mendan 2-3 barobar kattalar bo'lishardi. Keyinchalik o'sib ketganman. Mana o'sib ketganman deyapsiz-u, lekin Ostonni o'sha 17 yoshi bilan 20 yoshi oralig'i bor, masalan, futbolchi sifatida shakllanadigan. O'sha yillardan siz to'g'ri foydalandim deb o'ylaysizmi? 16 va 20 mana shu 4 yil futbolchini professional futbolchiga aylanadigan, futbolchi sifatida shakllanadigan yillari bor, 4 yil. O'sha 4 yil sizni karyeringizdagi eng qiyin yillarga to'g'ri keldi menimcha. O'ylashimcha to'g'ri foydalandim deb o'ylayman. Chunki Navbahorda o'ynadim, keyin Lokomotivda 6 oy o'ynab, Rossiyaga ketib, endi o'zimni yaxshi ko'rsatdim. Spartakka tushdim. Keyin uje bilmadim. Jarohatlar sabab bo'ldi. Tushunmovchiliklar, meni
Spartak'ga olib kelgan direktorimiz bilan ularni o'rtasida tushunmovchiliklar bo'ldi, baribir menga ta'sir qildi u narsa. Siz nima deydi, tashqaridan juda ham kibrli ko'rinasiz. Buni men juda ko'pchilik aytgan o'zingizga ham, lekin ancha emotsionalsiz. 20 yosh paytingizda adashmasam, Moskvada ham bir o'zingiz edingiz. O'sha narsani o'sha siz pressani o'qiysiz baribir. Menimcha siz asosiy mavzusi bo'ldingiz bir necha oy davomida Moskva nashr, ya'ni rus nashrlarini, ya'ni siz Spartak Moskvaga o'tdingiz, sizni super yulduz bo'lishingiz haqida yozishdi. Maoshlaringiz, uning orasida Gucci brendi bilan bo'lgan voqealar. Bularni hammasini yengib o'tishga necha yil kerak bo'ldi? Haligacha yozishadi. Men haqimda bironta yangilik bo'lsa, ular сразу qo'yib yuborishadi. O'sha rasmmi? Yo, o'zim qatladandir topib qo'yib yuborishadi saytlarga. Aston Villa mana gol urdi, u qildi, bu qildi. Men bitta tanishim bor, aytadi, Spartak o'tgandan keyin umuman o'ynamadi, lekin Rossiyada eng popular o'yinchisan. Hype tomonidan haqiqatan ham juda ko'p hype bo'ldi. Kibrli deyishlarga keladigan bo'lsak, Ufaga o'tgan paytda men o'zi hayotda uyalchan edim. Yoshligimdan juda uyalchayman. Masalan, men kimdir kelib gapirmasa, men ham gapirmay o'tiraman. Agar gaplashib uje yaxshi kelishib olganimizdan keyin men haqimda hech kim unaqa deb o'ylamaydi. Даже мен Спартакда ham aytishgan bu gapni. Bu nima yulduzmi bu? Nimaga o'zi adyalni yuradi? Nimaga bunaqa yopilib olgan o'ziga? Hech kimni mensimaydimi dedim. O'shanda tushuntirishgan trenerga direktorimiz, "Yo'q, bu unaqa emas. Bu juda uyalchang. O'zini yulduz deb yoki kimdir mensimay unaqa narsa qilmaydi. Просто uyalchang. Qo'shilib ketsa hamma bilan Но у пайда yosh bo'lganman, adaptatsiya men uchun juda qiyin bo'lardi. Bironta jamoaga borsam, men kimdir kelib o'zimga gapirib, hazir-huzur qilib nima qilayman deb qo'shilib ketardim. A uje oradan vaqtlar o'tib, endi o'zgarib, unaqa qatga borsam ham adaptatsiya yaxshi bo'lib qo'shilib ketib, o'zim tarafdan inisiativa bo'lib qo'shilishni o'rgandim. Xo'p, agar hozir shu yoshingizda, shu tajribangiz bilan Spartak Moskvaga chaqirilganingizda vaziyat boshqacharoq bo'larmidi? O'ylashimcha ancha boshqacha bo'lardi. Menda hamma narsa o'ynab ketishim uchun hamma narsam bor edi. Futbol tomonidan, fiziki tarafdan hamma narsam bor edi, faqat mentalni tayyor emasdim deb o'ylayman. Qolgan hamma narsam talabga javob berar. Trenovkalarda masalan, maza qilib har trenovka hayotimda birinchi marta munoqa bo'lgan, har bir trenovkada o'zimni yaxshi tarafimni ko'rsatishni xohlardim, chiqardim azart bilan. Mana shu Spartakdaligimda juda katta o'sishga erishdim deb o'ylayman. O'ynamadim to'g'ri, lekin trenovkada ishlashim 100% ishlardim har trenovka. Trenovka paytlarim o'yinchilarni chotlaridan olib ketib, nima qilardim, tepishardi kelib mendan olisha olmar debdi. Lekin o'yinga kelganda chiqmadim. U bilardim o'ynamasdim. Men ochiq savol beraveraman. Nima deb o'ylaysiz? Balki siz Oston O'runov bo'lib, biroz keyinroq legioner bo'lishni tanlaganingizda, ya'ni sal ulg'ayib, sal hayotiy tajriba orttirib, tilni yana ham yaxshiroq o'rganib, balki Rossiyaga borganingizda ko'proq narsaga erishgan bo'larmidingiz? Albatta, agar hozir masalan ketadigan bo'lsam, o'ylashimcha ancha narsaga erishaman. O'zi planim ham shu. Zo'r klublarda o'ynash, Yevropa 5 ligiga borish. Endi men bir futbolchi bilan gaplashganimda o'sha Rossiyada o'xshamay, keyin Ufaga keldingiz, u yerda ham boshida yaxshi bo'lib turdi, keyin yana o'yinlarga tushmay qoldingiz. Keyin sizni maoshingiz haqida hamma joyda maqolalar chiqish boshladi. Umuman mana shu hammasi tugab, keyin yana ortga qaytdingiz-ku. O'sha ortga qaytishdan oldin sizni depressiyaga tushib qoldi deb aytishdi, juda ham chuqur. Bunaqa situatsiyadan keyin hamma menimcha tushadi bu. Kuchli insonlar faqat yengib ketadi. Xo'p, nima yordam berdi sizga? To'g'risini aytsam, men uje o'ynagim kelmay qoladi futbol. Men bu Rossiyada bo'lgan gap-so'zlar, ya'ni O'zbekiston ham to'liq tarjima qilib turadi hamma chiqqan materialni. Men shu Rossiyada bo'lib turgan gaplar, uje Rossiyada o'ynashdan charchagandim. O'shanga oxirida uje chidab tura olmay qaytib kelishimga to'g'ri keldi. Xo'p, keldingiz, bir necha muddat jamoasiz bo'lib turdingiz, lekin terma jamoadan chaqiruv oldingiz har safar. Terma jamoada, hatto klubsiz paytingiz ham terma jamoada asos tarkibda o'ynadingiz. Aynan o'sha mana shu muammoni yengib o'tishda, masalan, har xil vaziyat bor, yosh futbolchilar bor. Eng muhim 3 ta qoida nima? Ana shunaqangi vaziyatga tushib qolgan odam uchun.
Ya'ni hammasi tugadi, futbol ham o'ynagingiz kelmayapti, pul ham qiziq emas. Orqaga qaytaman desangiz, katta maqsadlar bilan ketgansiz. Qolaman desangiz, yurak xohlamayapti. Boshlanishi o'zi unaqa bo'ldi. O'sha Rossiyadan qaytib keldim. Yurdim, variant kutib kutib, endi açıkçası aytadigan bo'lsak, o'ynamayotgan o'yinchiga hech kim qiziqmaydi. Hech Doğru. kim qiziqmaydi. Undan oldin ham ben ancha oyunu o'tkazib yubordim, jarohatlar sabab ancha oyun o'tkazib yubordim. Keyin keldim, variant kutdik, o'qildik. Variant chiqadi, seryozniy emas, prosta hamma Sen gapirishadi bu. ko'raman komandamda borsan dedi. Faqat gapirishadi. Shu orada keyin meni chaqirishdi terma jamoaga. Borib keldim. Nastroyim ham ko'tarildi. Hammasi yaxshi. Shu orada Katanskiga ham rahmat aytib ketmoqchiman. Jamoasi qolgan paytim ham ishonch bildirib meni chaqirdi. O'shanda ozgina o'zimga kelishni boshlaganman. Mana o'ynamayotgan bo'lsam ham kimgadir kerakmi, O'zbekistonga kerak ekanman, hali chaqirdi. Keyin yana jarohat olib qo'ydim o'sha moment. Endi trenirovka qilmay yuruvdim, ben bir jarohat oldim. Keyin bo'ldi, уже tashiyman deb turgan paytim, уже men qaror qilib bo'lgandim, tashiyman deb. Futbol tashiyman bo'ldim. I yaqinlarim hammasi hayron qolishdi. Nimaga hali yoshsan? Men o'zim hali yosh bo'lganim bilan Bosib o'tgan yo'lingiz uncha katta futbolchilikdan katta. men o'zim yosh bo'lganim bilan o'zimni ichki nimamdan kattaroq o'ylaymanda. Shunga o'zimni уже yosh kattaday hisoblab, keyin tushuntirishdi menga, hali sen yoshsan, sen bosib o'tgan narsani sani yoshingda hali hech kim qilmagan. Pul tarafdan, karyera tarafdan ham, hamma tarafdan hali hech kim unaqa qilmagan deyishdi. Hali sen ko'p narsalarga erishasan deyishdi. Keyin uydagilarim aytishdi, davay yana bir marta nima qilib ko'r. Men o'zi jarohatlar sabab tashlamoqchi edim. Jarohatim nimaga bo'ldi? Men endi yoshsiz, qiziqqonsiz oxirigacha davolamay chiqib ketardim. Chiqib ketaveram, yana bo'lar, yana davolamay chiqib Asorati ketardim. yig'ilib qoladi. Men shunga bo'ldim. Keyin kelishib oldi, yana bir marta nima qilib ko'r. O'xshasa o'xshadi, bo'lmasa bo'ldi deyishdi. Lekin juda ko'p yaxshi qo'llab-quvvatlashdi meni. Sen zo'rsan, harakat qilib ko'r. Qaytasan hali oldingi ostonga. Shu sabab bo'ldi yaqinlarimni. Mana shu vaziyatda men juda ko'p shu intervyuda bitta savol beraman futbolchilarga. Futbolchini futbol olamida do'sti bo'ladimi degan. Sizga do'stingiz bormikan, yo'qmikan og'ir vaziyatda bilinadi do'st bor yo'qligi. Futbolchida hech qachon do'sti bo'lmaydi. Og'ir vaziyatda Ko'rinib qoladi bu yana ham. bu normal holat. Men hech kimdan xafa ham bo'lmayman, chunki siz o'zingiz jarohat olyapsiz, u sizga nima yordam beryapti? Keladi-da, bir ikki og'iz shirin gap gapiradi, u sizni oyog'ingizni yaxshi qilib qo'ymaydi. Sen zo'rsan dedi. U bu har xil gaplar gapiradi, umuman foydasi bo'lmaydi. Unaqa gapni hamma, masalan, dushmaningiz ham kelib ko'ngil uchun aytib ketaveradi. Futbolda umuman do'st bo'lmaydi. Futbolda o'ynayapsan, sen zo'rsan. O'ynamayapsan bo'ldi, вообще hech kimga kerak emassan. Hatto muxlislar ham unutib qo'yadi olti odam emasiz. U muxlislar tugul, hamma hech kimga kerak emassiz. Просто даже eng masalan sizni yoqtirgan trenerizga ham kerak emas, siz o'ynamayapsiz. Chunki unga sizdan naf yo'q hozir. Shunaqa. Xo'p, Navbahor varianti chiqdi sizda. O'ylaganmidingiz Navbahor bilan shunaqa performance ko'rsataman deb? Yil boshida. Yil boshini eslasak, jamoasiz Oston O'runov terma jamoaga chaqirilgan va juda ko'plab jurnalistlar hatto tanqid ham qildi. O'ynamay yurgan bolani chaqiryapti, bu qop ketyapti, bu qop ketyapti deb. Va yil oxirida siz hozir O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi bo'lish uchun asosiy da'vogar bo'lib turibsiz. Nima bo'ldi shu bir yilda? Bir yilda hamma narsamni chetga surib qo'ydim. Hamma problema, o'yin kulgi hammasini chetga surib qo'yib, o'sha yilni boshidan o'zimga maqsad qo'ydim. Hammaga har xil gap so'zlarga, hamma shunaqa gap ko'rgan odamlarga kimligimni dokazat qilib qo'yishdi. Faqat futbol, futbol, trenirovka, futbol, mana shunaqa narsa. Даже Namanganda yashaganimda ham ko'pchilik kvartirasi nima deb chiqib ketishardi, man bazada qolib, trenirovkalardan oldin chiqib trenirovka qilib, kerak bo'lsa o'yinni vaqtlari ko'proq bo'lsa ikki mahal trenirovka qilib, kallamni yig'ib oldimda. Hop, o'yin kulgi nima? O'yin kulgi, o'rtoqlar bilan chiqasiz, yakka borasiz, ovqatlanasiz ko'chada, PlayStation, mana shunaqa narsalar. O'yin kulgi deganda tushundim, siz
bazimlarni disketeka shunaqa narsalar. Menda даже Moskvada bunaqa narsalar bo'lmardi. Lekin hamma sizni shunaqa ish qiladi deb o'ylaydi. Hamma bu Moskvada chiqib ketgan bu gaplar, men umuman unaqa disketekaga bormardim. Mani oldimda tanishim bo'lardi, men bilan har doim birga yurardi, qarab yurardi. Unaqa disketekaga unaqa narsalarga umuman bormaymiz, faqat ovqatlanardik. Yaxshi joylarda borib ovqatlanib, qaytib ketardik uyga bo'ldi. Xo'p, mana oson baribir bekami ko'z yashaganmiz deganingiz bilan ham novvoylik bu qanchalik qiyin kasbligini men yaxshi bilaman. Bu novvoy odamni hatto o'zi uchun 1 soat vaqti qolmaydi kun kech bo'lganda charchaganidan. Nima deb o'ylaysiz hozirgi mana bu ro'zg'ush hayot, ya'ni yaxshi ko'rasiz ro'zg'ush hayotni, chiroyli narsalar, hamma narsa. Bu o'sha bolalikda qo'lga kirita olmagan narsalaringiz evaziga taqdirdan olingan qasosmi yo siz yoshligingizda mana shunaqangi yorqin bo'lib yorqin yashashni yaxshi ko'rasizmi? Tushuntira oldimmi savolimni? Tushundim. Yoshligimdan ota-onam novvoychi bo'lishlariga qaramay, bizda u paytda ham 2-3 talab uyimiz bo'lardi. Moshinalar alishtirib, dadam juda zo'r hayotni menga yaratib bergan. Toshkentga kelganimda ham najman bilan kelganlar qaytib ketgan, pul topa berisha olmaganiga, Toshkentdagi hayotiga. Menga uydagilarim pul topa berib, yoshligimdan original butsi kiyizib qo'yishardi menga. Yoshlik. Demak, bu o'sha yoshlikdan bu boshlangan narsa. Uydagilar hamma pulini menga tikkanda to'g'ri, yoshlikdan. Ha, bu investitsiyani qanchasini qaytarib berdingiz hozir kelib? Protsesdamiz qaytaraman. Hop, protses qanaqa ketyapti hozir? Yaxshi, Xudoga shukr. Navoiydan ham mana o'zlarim bizneslari uchun joylar ochib berdim. Hammasi yaxshi, Xudo xohlasa bundan ham katta niyatlar. Kiyim kechaklarga kerak demasa, yoshligimdan yaxshi kiyinib, polni o'zimga qarab yurardim. Даже futbol o'ynashni boshlaganimda ham, Namanganda ham oladigan pulimdan uydagilarga ketardi. Keyin o'zimga kiyim olardim. Boshqa narsaga ishlatmardim. Betki ham даже lokomotivga o'tganimda ham har hafta borib magazindan kiyim kelib o'ziga, bu menimcha yaxshi narsa, odam o'ziga qarab yursa, chunki sportsmensiz siz ko'chada ko'rib qolishadi, tanib qolishadi, o'ziga qarab chiroyli bo'lib yurganingiz yaxshi deb o'ylayman. Albatta, bunga pul bo'lishi kerakda faqat. Oylik olishdi 15 16 ga kirishim bilan oylik olishni boshlaganman. O'sha oylik olishni boshlaganimdan qarz bo'lishganda 2 oylik srazi yopishgandi, uydagilarga berganman. Uydagilar juda xursand bo'lib qolishgan, o'zimga umuman olib qolmardim. O'shandayoq uydagilarni ishdan bo'shatganman, ishlamaysizlar bo'ldi endi 16 yoshimda. 16 yoshdan beri o'zim uydagilarni obezpechat Xo'p, hozirgi kunda daromadingizni necha foizi o'zingizda qoladi, necha foizi oila a'zolaringizga ketadi? Daromadim hozirgi kunda o'zimga qoladi hammasi. Uydagilar qancha so'rashsa shuncha beraman. 20 Rossiya ketishimdan oldingacha, Rossiya ketishimdan oldingacha tushgan pulim hammasi uyga ketardi. O'zimga kerakni olib qolib, qolganini hammasi mana shu aslida kiyim kechagiga olib qolardim, qolgan hammasi uyga berardim. Futbolchi bo'lib shakllanishingizda eng katta rol o'ynagan bitta odam kim? Bu nima ish qilgan sizni futbolchi bo'lib yetishishingiz uchun? Endi kim bu murabbiylardan edi? Shu qiyin savolda bitta odamni aytish kerak bo'ladi va uni qilgan ishini. Menimcha Samuel Babayan. Nima uchun? Chunki yoshligimdan mana o'zi bazaga olib kelgan, internetda o'qib bo'lganimizdan keyin mani bazaga olib kelgan, har doim kuzatib yurardi mani, kelib so'rardi kamchiliklar bormi yo'qmi deb, har doim so'rardi. O'sishimga ham yordam bergan, ko'p tomonlama yordam berib kelgan yoshligimdan. Aynan unga ishonib ham Navbahorga qaytdingiz bu yil boshida. Shu odam hurmat qilganim sabab qaytdim. Men ishongandim u mani qaytarib oyoqqa qo'yishiga. Va necha foiz kutganingizdan bo'ldi? Ya'ni bu yilgi mavsumni hisobga olsak, kutganmidingiz shu darajada performans qilish yo bundan ham balandroqni reja qilganmidingiz? Yo, men hozir hamma gapiryapti, Ostonaning super o'yin ko'rsatdi, o'qildi deb. Bir tarafi ham bor, bu O'zbekiston chempionati. Hamma kattaroq narsani mo'ljallaganman. Shu o'yinimni O'zbekistonda emas, kuchli chempionatlarda beshligiga. 5 yilda shu o'yinni ko'rsatsam men qoniqardim. Demak, bu yilgi o'yindan o'zingizni ko'nglingiz hali to'lmadi. Bor, hali ko'p ishlash kerak.
Mavsumni navbahor tarkibida yaxshi o'tkazdingiz. Gollar, chiroyli vaziyatlar, fintlar, dribling, muxlislar bilan ishlash. Qisqasi Oston O'runovga bag'ishlangan yil bo'ldi desa ham bo'ladi. Ammo navbahor yakunda Superligani oltin medallariga ega bo'la olmadi. Nima yetishmadi jamoaga? Jamoaga to'g'risini aytaman, birdamlik yetishmadi. Kichik-kichik guruhlarga bo'linib ketish sodir bo'ldi shekilli. Kichik-kichik guruhlarga sodir bo'lib ketishmas, tushunmovchiliklar ko'p bo'ldi. Masalan, o'sha futbolchilar orasida bir-birini tushunmashi, keyin o'yinchi tanlashda xatolar, 3-4 o'yinchi olib kelingan, masalan, o'ynamadi. Ularga berilgan ishonch to'qila berishmadi. Ularga ishonib Navbahorga olib kelishgan, ular oqla bera olmadi. Shular sabab bo'ldi ko'pincha. Xo'p, agar masalan men sizga 3 ta sababini ayting, Navbahor chempion bo'lmaganini desam, nimani sanab bergan bo'lardingiz? Qisqa lo'nda 3 ta sabab. Birinchisi professionallik yetishmadi. Yetishmadi. Men bir bilmam boshqa narsa. Yetmadi. Tunarli, sizning ortiqcha har birimiz professional bo'lib, yaxshi yondashganimizda menimcha hamma aytishgandi, Navbahor 5-6 ta tur oldin chempion bo'ladi. Muddatdan avval. Hamma professional yondashganda o'ziga berilgan ishonchni oqlab harakat qilganda zo'r, juda zo'r natija qiladi. Xolanki tarkib haqiqatdan zver edi. Tarkibimiz juda kuchli. Bitta bizga muammo bo'lgan narsa o'yinchilarga berilgan ishonch o'zini oqlab bera olmadi. Xo'p, Paxtakorni chempion bo'lgani sababi nima deb bo'ldingiz? Vaholanki ular ancha kuchsizroq ko'ringandi mavsum boshida. Paxtakorda birdamlik bor, ular anchadan beri birga o'ynashadi. Paxtakor uje professionalniku. Anchadan beri uje chempionlik duhi bor ularda. Shu uchun ham chempion bo'ldi. Xo'p, aynan shu jamoa bilan siz kichik janjal evaziga ketib qolgansiz. Hozir hammasi tekismi yo hali ham ozgina xafagarchilik bormi? Yo, menga hozir yaqinda chiqishdi ular. İşte xohlayapti meni o'zining jamoasida ko'rishdi. Men aytdim ularga, to'g'ri tushuntirib, menga nadejda qilib meni kutib o'tirmanglar, men niyatlarim xudo xohlasa chet elda o'ynash. O'zbekistonda qolmayman deb to'g'ri tushuntirdim, hech kim bir-birini xafa qilmas uchun, yaxshi tushunish uchun. Shuhradagi Maqsudov qildilar, keyin bo'ldi, to'g'ri tushunib oldik bir-birimizni. RPLdagi Oston O'runov bilan Superligadagi Oston O'runovni nima farqi bor? RPL qaysi biri kuchliroq? RPLdagi Oston O'runov yosh, ambitsiyozni bo'lgan, hozirgi Oston O'runovda shakllangan futbolchi mavjud. Xo'p, qaysi biri kuchliroq? Agar oladigan bo'lsa. Yo'q, bitta javob. Yo unisi yo bunisi. Hozirgisi kuchliroq. Xo'p, hozirgisida nima bor? Avvalgisida bo'lganda u ham hozirgidek yaxshi ishtirok etgan bo'lardi RPLda. Xuddi Superligada ishtirok etgandek. RPLda aytaman-u, hammasi yaxshi bo'lgan. Men uverim bo'lganman. Spartakka borgan paytim telefon qilishgan menga yaqinlarim. So'rashyapti, qanday kuchlimi etdi deb. Men aytganman, bir oyda ichida eng zo'r o'yinchisi bo'laman Spartak deganman. Shunda uverim bo'lganman, trenovkalarda harakatlarimni ko'rib, ularni ko'rib. Menga yetishmagan narsa oxirida hujumlarni oxirida yakunlash yetishmagan. Agar shu bo'lganda futbolda o'zi eng muhimi, xot o'ynang, 90 minut o'ynang, yomon o'ynang, oxirida bitta gol uring, siz o'rsiz. Oyog'ini to'g'ri qo'yish o'zi yetadi o'yinni qutqarishga. Siz Navbahorda o'ynab ketgansiz va yana qaytib keldingiz. Ketgan paytingizdagi Navbahor qanaqa edi va qaytib kelganingiz qanaqa edi? Kelganingizda nimalar o'zgargan edi yoki nimalar qo'shilgan edi? Hozir oldingi Navbahor bilan hozirgi Navbahor farqi juda katta. Oldingi Navbahor ambitsiozni edi, faqat Navbahor uchun talashib, tortishib hamma komandalar bilan o'ynardi. Ya'ni maqsadsiz. Maqsadsiz yaxshi o'yin ko'rsatish uchun o'ynardi. Muxlislar uchun o'ynardi. Hozirgi Navbahor ham muxlislar uchun, ham Namangan uchun, ham chempion bo'lish uchun. Xo'p, mana bu yil kubokda ham, Superligada ham hech narsa o'xshamadi-yu, lekin ochildi, Navbahor juda ham zo'r ishtirok etdi. U nima bilan bog'liq bu? Vaholanki ochildi, baribir urvini sal balandroq bizga nisbatan. Men ham yaqinda shu narsani o'zimni
tanışım bilan gaplashib qoldik shu narsa to'g'risida. Menimcha chempionatda уже ko'p yo'q joydan ochkolar yo'qotganimizga o'yinga nastroy ham boshqacha bo'lardi. OCLga уже uyg'onasiz bayram qanaqadir. Chiqib уже hamma kutib o'ynaydi shu o'yinni. И boshidan yaxshi boshlaganimiz zo'r foyda bo'ldi William Al Hilol bilan o'yinda yaxshi o'ynab o'ynaganimiz yutishimiz ham mumkin edi. O'sha bizga juda katta dalda bo'ldi. OCLda yaxshi natija qayd qilishgan. Bugun ayni damda o'zbek futboli rivojlanyaptimi? Sizning fikringiz, agar rivojlanayotgan bo'lsa, uni nimada ko'ryapsiz? O'zbek futboli men ketgan paytim bilan solishtiradigan bo'lsak, juda rivojlangan, juda sezilarli darajada chempionatda oladigan bo'lsak, har bir o'yinda unaqa oldingi daqiqa hozir Paxtakor bilan masalan Qizilqum o'ynasa Paxtakor yutadi, Navbahor bilan Sodiyon o'ynasa Navbahor yutadi. Unaqa narsa yo'q hozirgi kunda oxiridagi komanda ham chiqib boy berishi mumkin. Hech nima bilib bo'lmaydi. Terma jamoaga keladigan bo'lsak, terma jamoamizda oldingi intervyularimda ham aytganman, hozirgi terma jamoada duh bor. O'yinlarga chiqamiz, bironta o'yinga yutqazamiz, даже necha o'ynaymiz degan ham xayol yo'q. Уже chiqamiz, yutuq uchun chiqamiz. Hamma o'ziga ishonadi, hamma bir-biriga ishonadi. Mana shu narsani Katanes ham yordam katta deb o'ylayman, hammani o'ziga ishonchini orttirishda. Katani, siz ishlagan top 3 ta eng zo'r murabbiydan birimi yoki u sizni top 3ligingizda yo'qmi? Top 3'ligimde var. Nechinchi o'rin? Üçüncü var. Tepada kimlar var? Samuel Babayan. İkinci o'rin? İkincisi Gençerenke. Hop, agar Srechka Katanis terma jamoamizni boshqarmaganda, biror bir mahalliy murabbiy boshqarganida, hozirgi o'shani boyovoy duh, jangovarlik ruhiga ega bo'lgan bo'larmidi jamoamiz? Necha foizi mana shu xarakterni, necha foizi Katanisni mehnati? Oylashimcha yo'q menimcha chunki u Yevropani havosini bizga baribir bera oladi. Katanis qanaqa murabbiy? Diktator, do'st yoki doim masofa saqlaydigan? Katanis hammasidan bor. Diktatorlik ham qiladi. Diktatorligi ham kerak bo'lsa do'stingiz ham bo'ladi. Lekin qattiqqo'l, juda qattiqqo'l. Hozir mana Srechka terma jamoamizni kastyagini shakllantirib bo'ldi. Endi kim asos tarkibda tushishini deyarli 90% odam biladi. Bitikda agar o'zgarish bo'lmasa. Ha, bu yaxshimi yoki yo'q? Ya'ni rotatsiya masalasidan kelib chiqsak. Aslında sasta 23 kişilik. Asos tarkib. Asos tarkibda menimcha doğru tarkip tanlayıp da ne demek hamması Uzun prime'deki barla. Hamas özgü yerse statüsü barlar. Kop git etken barlar. Mesela Abbas yaxşı oyunu yaptı, Rasid özünü görüştü yaptı. O oyunu düşüp küçüğe yitirdiği oyuncu hem kere gibi beraber. Benim için o şenge onu saklap kalıyordu. Terma jamoadagi hammaga kayfiyat ulashadigan futbolchi kim? Jalol. Jaloliddin Masharipov. Kim bilan hazırlaşmaydı hiç kim terma jamoada? Yani hazır kotarmıydı. Yaxshi bo'l. Absolut hazır kotarmıydı. Nu bor uning o'ziga o'rtoqlari bor, o'shalar bilan hazır hozir qilgan. Yig'inlarda yoki bu joyda o'tirganda eng ko'p so'zga chiqargan futbolchi. Jalol. Deyarli hech kim bilan gaplashmaydigan Yaxshi bo'l. Yutqazayotgan paytda eng ko'p murabbiy bilan qo'shilib ko'rsatma beradigan futbolchi. Unaqa 3 ta bor bizda o'sha yoshi kattalar: Jalol, Eldor, Otabek, Shukurov. Oston O'runovni xarakteridagi 3 ta eng katta muammosi. Hozir u muammolar yo'q. Hozir umuman yo'q. Hozir ancha bosilganman. Hamma narsani ko'taraman. Ulg'ayganman. Hop, nima desangiz ulg'ayganingizni. Oldingi daqiqa vaziyatlar bo'lsa o'zimni tutib tura olaman hozir. Shu kunga qadar siz ishtirok etgan eng katta o'yin qaysi? Eron bilan. 2-2. 2-2. Futbolchi uchun hayotidagi eng muhim 3 ta qoida nima? Futbolchi uchun birinchi o'rinda disiplina bo'lishi kerak. Ikkinchi o'rinda futbolni birinchi o'ringa qo'yish kerak. Uchinchisi futbol bilan yashash kerak. Agar oldiga yuqori maqsadlarni qo'ygan bo'lsa. Sizga hech xiyonat qilishganmi?
Kanakamadı. Sevgi muhabbet mi? Söz olma. Mesela kimdir yalan yapırışı, kimdir sizi çok farışı, ya ki aldığınızda bu ne kadar arkasında bu ne kadar yapırışı? Ya o ne kadar sele cüda köp bölendi. Cema odayım, hamma cüda da primer aldığınızda. Yaxshi gapirib turib orqangizdan gap. Futbol Ostaluchiydi. Futbolni o'zi har doim shunaqa bo'ladi. Futbol o'zi shunaqa narsa. Unaqa narsalarda umuman xafa ham bo'lmayman, e'tibor ham qilmayman. Xo'p, Osiyo Kubogidan nima kutyapsiz? Terma jamoamizning imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Osiyo Kubogidan yaxshi, menimcha yaxshi qatnashamiz. Maksimalni teparoqqa borishgacha harakat qilamiz. Hamma shu narsaga harakat qilyapti hozirdan uchun. Ha, jahon chempionati saralashidachi? Jahon chempionatiga chiqamiz 100% qilamiz shu. Shunisi jahon chempionati. Buni nimada his qilyapsiz? 100% chiqamiz deb aytyapsiz. Bu kvotani ko'pligi bilan bog'liqmi yoki jamoaga shu qadar ishonchingiz baland? Kvotani ko'pligi hozirdan borlar bilan gaplashib o'tiramiz, hamma harakat qilyapti. Men bu 8 talik kvotaga emas, 4 talikka tushishga. Ya'ni keyin bu bosqich tugab, keyingisini o'zida yo'llanmani qo'lga kiritishga. Hamma shunga harakat qilyapti. Bu o'shanga ishonchim baland. O'zimga bo'lgan, jamoamga bo'lgan ish. Xo'p, birinchi ehtiyojingiz pulmi? Karyera. Odamlar nimangizga hasad qiladi? Odamlar shu yoshda erishgan narsalar menimcha. Oxirgi marta aytishga arziydigan nimani yangiladingiz? Nima yangiladim? Eng ko'p eslaydigan odamingiz kim? Otam onam. Eng ko'p kimga yolg'on gapirgansiz? Men yolg'on gapirmayman. Yoshligimdan to'g'ri gapirib o'rganganman. Qaysi jihatdan boysiz, qaysi jihatdan kambag'al? Hamma jihatdan boy. Vaqt sizni o'zgartirdimi yo yillar katta qildimi? Yillar katta. Shu savolni bersam bo'ladimi? Yaqinda ota bo'lasiz. Qaysi xislatlaringiz o'g'lingizda bo'lishini xohlamagan bo'lardingiz? Talantim o'xshasin, qolgan narsalarim o'xshamasin. Birovga quloq solib hech yutqizganmisiz? Birovga quloq solmayman, lekin har doim o'zim bilganimda qishtaman. Vijdoningiz oldida tozamisiz? Tozaman. Telefoningizga ko'proq tikilasizmi yoki oila a'zolaringizgami? Telefonga. Xo'p, ertaklardagi hayot ertaklardami yoki uni reallikka ko'chirsa bo'ladimi? Reallikka ko'chirsa bo'ladi. Xo'p, agar hayotingiz haqida kitob yozilsa yoki kino olinsa, uni nomi nima bo'lgan bo'lardi? O'zingga ishon. O'zingga ishon. Oston, bugungi ishtirok uchun rahmat va so'nggi so'z o'rnida iltimos qilardik, o'zingiz bilan birga o'ynagan yoki sizga qarshi o'ynagan futbolchilardan iborat o'zingiz ramziy jamoangiz tuzib berasiz. Mana shu yerda o'sha infografika turadi, o'sha surat turadi. Va men o'ylayman, bu ajoyib jamoa bo'ladi. Ketdik, darvozadan boshlaymiz. Ignatiy Nesterov, sentralni Igor Kremets. Yomon emas, yaxshi tanlov. Abduqodir Husanov. Aha. Qanot himoyachilar. Davron Hoshimov. Chap qanot himoyasi. Denisov. Aporni Odil Ahmedov. Birinchisi, ikkinchisi? Ikkinchisi Asfaydar. Desyatka? Maestro mi? Maestro. Jamshid Iskandarov. Va hujumchiligi? Eldor. Markazda? Markazda. Chapdan Jalol, undan o'zim. Bu ramziy jamoani bosh murabbiy? Samad Mamayev. Wow, ajoyib bo'ldi. Oston, intervyu uchun rahmat. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'ling. Mazza qilib gaplashdik siz bilan. So'nggi so'z o'rnida muxlislarimizga tilaklar bo'lsa, marhamat. Namuxol muxlislariga katta rahmat aytmoqchiman. Haligacha Instagramlardan yozib, o'zlariga istoriya qo'yib, haligacha rahmat aytishdi. Tashakkur bildirishyapti. Men ham ularga hozir rahmat aytmoqchiman. Buxoroni unutmayman, doim qalbimda bo'ladi. O'zimga qayta osti o'rin bo'lishimga muxlislarimizga ham hissasi juda katta. Rahmat aytib qolaman hammaga. Rahmat Oston.